Assalomu alaykum barchaga. Yaxshimisizlar, hurmatli ustozlar? Demak, tayyor bo'lsangiz, darsimizni boshlaymiz. Bugun biz siz bilan ustozlar esse haqida Xudo xohlasa suhbat quramiz. Undan keyin esa ayrim esselarimiz bor, shularni siz bilan birgalikda tahlilini amalga oshiramiz. Demak, boshladik. Yozib olinmoqda chatimiz. Ustozlardan iltimos bo'lgan ekan, shuni amalga oshiryapmiz. Hammaga menimcha yaxshi ko'rinyapti. Boshladik. Birinchisi. Yaxshi. Esse va insho o'rtasidagi farq, eng katta muammo. Ya'ni biz shu vaqtgacha insho yozdik. Esse xususida esa yaqin-yaqindan beri eshitib kelyapmiz. Oramizda esse yozganlarni ilki yaqinda bo'ldi. Ko'pchiligimizda balki ko'pchilik oldin ham sertifikat sinovlariga kirib, millat test sinovlarida esse yozishga ulgurgandi. Birinchi farq demak, esse va insho o'rtasida ma'lum bir bahs talab ijtimoiy mavzu qo'yiladi esseda, insho esa adabiy yoki erkin mavzuda bo'ladi. Ya'ni uning mavzulari eng katta farq qilyapti. Siz insho yozayotganingizda o'zingiz bilganingizdek o'zingiz ijod qilasiz, erkin holda fikrlaysiz, badiiy uslubda shunaqangi bo'rttirasiz, o'xshatishlar qilasiz, esda bunday bo'lmaydi. Bitta mavzu tashlanadi, uning A tomoni, B tomoni, ana shu A tomonining ijobiy va salbiy tomonlari va B tomonining ijobiy va salbiy tomonlari hamda talabgorning shaxsiy fikri bayon qilinadi. Bo'ldi. Insho singari olib qochishlar, o'xshatishlar bo'lmaydi. Muammo aniq dalillar esida misollar orqali shaxsiy munosabat bildirish bilan ifodalanadi. Sizga berilgan muammoni siz konkret dalil aytasiz. Shunday qilsa shunday bo'ladi. Shunday qilgan odamlar mana shunday qilishdi va natija shu bo'ldi. Aksi bunday bo'lishi kerak edi. Shuni izohlab kelsangiz bo'ldi. Ha, inshoda esa u badiiy asarni o'z taassurotlari orqali tahlil qilish, ta'sirni ifodalash usulida yozish kerak bo'ladi. Ya'ni sizga aytdim, biron bir asar haqidagi mavzu tushadigan bo'lsa, uni siz o'zingizni fikrlaringiz bilan boyitasiz, o'sha boyagidek ta'sirli holda ifodalash uchun emotsional bo'yoqlarni qo'shasiz, lekin eski unday bo'lmas ekan. Dalil, fakt, tamom. Keyingi esseni milliy test uchun asosiy talabi uning uslubi publitsistik uslubda bo'lishi shart. To'laqonli publitsistik uslubda yozilsagina biz u esseyingizga yuqori ball bera olamiz. Bo'lmasa u esse yaxshi balldan ayriladi. Inshoni o'zingiz bilasiz, badiiy uslub namunasida yozasiz. Yoki ayrim usullarda publitsistik uslub. Umuman uslubni qorishtirib ham sizdan hech kim ball ayirmaydi inshoni. Chunki badiiy uslub o'zi shu qorishgan uslub hisoblanadi. Keyingi esse unda esseda mantiqiy izchillik yozilishi kerak, lekin reja tuzilmaydi, epigraf qo'yilmaydi. Mana shu esseni inshodan eng katta yana bir farqi bo'ldi. Qarang, mantiqiy ketma-ketlik bo'lishi shart. Faqat siz bu ketma-ketlikni avval boshdan miyada shakllantirasiz. Hech qanday qog'ozga yozishlarsiz. Inshoda esa o'zingiz rejani xohlasangiz oddiy turdan, xohlasangiz murakkab turdan foydalanib reja qo'yasiz, epigraf qo'yasiz va mana shu tartibda unga moslab yozib chiqasiz. O'zingiz xullas ijod qilasiz unda. Keyingisi maqsad, ya'ni esseni maqsadi talabgorning mavzuni asosiy tarzda yozma ifodalashini tekshirishdan iborat bo'ladi. Qarang, talabgorning mavzuni asosiy tarzda yozma ifodalashini tekshirish. Asosiyiz bo'lishi shart. Bo'lmasa uni dalili bo'lmaydigan bo'lsa undan ball ayiramiz. Inshoda esa talabgorning badiiy asarni qanchalik tushunganligi uni adabiy tahlilini tekshirishdan iborat bo'ladi. U tushundimi, tushunmadimi? Yoki uni tahlili qanday, adabiy holdami? Janrni yaxshi biladimi, bilmaydimi shu. Esseda unday emas. Keyingisi esse uchun mana bu yerda o'zi slayd biroz ko'rinmayapti. Tavsiya etilmaydigan mavzular haqida gap ketadi. Ya'ni siz qanday mavzuda esse yozmaysiz? Bu haqida suhbatlashamiz. Birinchisi, siyosiy mavzuda esse umuman yozmaysiz. Eslab qolasiz. Siyosiy mavzuda esse yozilmaydi. Shuning uchun siz kutmasangiz kerak ertaga konstitutsiya haqida esse tushishini. Ikkinchisi, diniy mavzuda mutlaqo esse berilmaydi. Mutlaqo. Bu umuman xato. Bilasiz, diniy mavzu har qanday holatda ham demak u
o'zaro ayirmachilikni paydo qilishi mumkin. Shuning uchun qo'yilmaydi bunday mavzu. Va bu orqali sizni saviyangizni tekshirish xato bo'ladi. Axloqsizlikni targ'ib etuvchi mavzularni qo'ymaymiz esse uchun. Bu nima degani desa, misol uchun aytaylik, besoqolbozlik shunga o'xshagan bir mavzular qo'yilmaydi esseaga. Fojiaviy yakun yoki fojiaviy tragedik mavzularni ham qo'yish noto'g'ri bo'ladi esseaga. Misol uchun zilzila oqibatlarida falon kishi o'ldi, sizningcha qanday fikrdasiz, nima qilish kerak edi? Bunday mavzu qo'yilmaydi. Ro'yxatga ta'sir etuvchi mavzular, ya'ni ota-ona haqida, misol uchun orada u talabgorlarcha ota-onasi borlar bo'lishi mumkin, yo'qlar bo'lishi mumkin, shunday mavzular qo'ymaymiz. Misol uchun aytaylik, sizni otangiz yoki onangiz e'tibori qanday bo'lishini istaysiz degan mavzuni qo'yolmaymiz esse uchun. Balandparvoz gaplardan iborat esselar tanlamaydi, u inshoda bo'ladi, buni juda yaxshi bilasiz. Misol uchun vatan deb boshlanadigan shunaqangi mavzu qo'yilmaydi. Hammaga tanish ma'lumotlarni qo'yish xato bo'ladi iborat bo'lgan ma'lumot. Bu qanday bo'ladi desa, misol uchun men aytaylik, hamma uchun tanish, nima desam mumkin, O'zbekiston Respublikasi mustaqilligi to'g'risida mavzu qo'ymayman, chunki u hammangizga juda yaxshi tanish. Darslikda olingan mavzular qo'yilmaydi, o'n esini ikkinchi qism darsida ikkita mavzu esse uchun qo'yilyapti, ularni olib bo'lmaydi, lekin o'tgan safar shu qo'yilgan edi, bu bilmadim qanchalik to'g'ri. Keyingisi, ma'lum bir ijtimoiy guruhlar uchun noodatiy bo'lgan mavzu qo'yilmaydi. Endi bu qanday bo'ladi deyilsa, misol uchun men erkak kishiman, menga qo'yishingiz mumkin emas esse qilib kosmetik vositalar haqida, yoki men siz ayol kishisiz, sizlarga mo'ljallab futbol haqida mavzu qo'yolmayman, chunki ijtimoiy guruhlar uchun alohida alohida holda ketadi. Bir yo'qlama javob aniq bo'lgan esselar bo'lmaydi, mavzular qo'yilmaydi, chunki unda esseda biz aytamiz, muhokama holda A B tomonni ko'rishimiz kerak dedik. Bu bunday esa unday bo'lmay qoladi, faqat bir tomonlama yoritiladi, bu kerak emas. Ya'ni hozirgi sirtqi ta'limni o'zini yozib qo'ygan, endi bitta qaysi testsiz yo'na va buni siz yozayapsiz, bu narsa kerak emas, qo'yilmaydi. U endi uni essedan qancha qay darajada xabardor emasligini ko'rsatyapti xolos. Keyingisi, tavsiya etiladigan mavzular. Endi buni siz kutishingiz shart. Test spetsifikatsiyasiga mos bo'lgan mavzu. Misol, bu qanday bo'ladi? Testingiz asosan ona tili fani va mana shu fan jihatidan qamrab olingan mavzu bo'lishi mumkin. Misol uchun, ko'pchilik barcha hududlarda o'zbek tilida gapirishni xohlashadi. Ba'zilar esa o'z tillariga ayrim barbarizm so'zlarini qo'shib ishlatadi. Sizningcha qaysi biri yaxshi? Endi bu ham qaysi tomonidan bir tomonlama bo'lib qoladi tilchilar uchun. Lekin buni yoqlam o'zini sof o'zbekcha gapirishni yoqlamaydiganlar ham oramizda yo'q emas. O'zbek tilini boyligiga shubha bilan qaraydigan, hanuzgacha hattoki o'sha o'zlari ochayotgan qandaydir bir korxona, tashkilot, muassasalar nomini ham o'zlariga mos ravishda inglizcha yoki boshqa tilda qo'yayotganlar yo'q emas. Bu demak xato ekan. Ya'ni qaysi ma'noda xato bo'ladi? Ularni mana shunday fikrlashi borligi. Bunday mavzuni kutishingiz mumkin demoqchimiz. Keyingisi, dolzarb mavzu, ya'ni hozirgi kunda eng dolzarb bo'layotgan global mavzu qo'yiladi. Mana siyosiy demaylik, chunki konstitutsiya siyosiy bo'lib qoladi. Dolzarbniki qay darajada, aytaylik, bir guruh bolalarni yig'inib olib, misol uchun o'zaro to'la-to'la bo'lib urush holatlari ko'p kuzatilyapti, yoki o'qituvchi bilan o'quvchi o'rtasidagi munosabatlar haqida ko'p gaplar bo'lyapti, o'qituvchini kaltaklab qo'yish, o'quvchini urib qo'yishlar holatlari. Shundan kelib chiqib, qaysi mavzuni qo'yish mumkin? Ijtimoiy mavzu, bu ham o'sha jamiyat hayotiga oid bo'lgan, hozirgi ommabop hammasi bir xil holda ketadi. Keyingi, aniq dalillar keltirish mumkin bo'lgan mavzu, oxirgi ko'rganingiz, ya'ni mentalitet va gender tengligi dalili bor ikkalasini. Misol uchun aytaylik, mentalitet jihatdan olib qarasa, biz ayollarni rahbarlik kursida ko'rishimiz anchagina qiyin, biroq
Ular orasida buni uddalayotganlar ham bor deb bemalol keltirib, xohlasangiz jahondan, jahon miqyosidan, xohlasangiz o'zimizni hududdan kelib chiqib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Keyingisi, yangilik bera oladigan mavzular. Bu qanday bo'ladi? Misol uchun, men yangi bir nimadir yaratish istagidaman va buni yarata olsam yaxshimi? Yoki biron bir muammoli vaziyatda turibman, o'sha vaziyatni hal qilishim kerak. Bu uchun sizga men ST mavzusini tashlayman. Uning salbiy tomoni ham bo'ladi, ijobiy tomoni ham bo'ladi. Va shunga muvofiq ravishda endi siz yozasiz, men o'sha fikringizni olib muammoni hal qilaman. Yoki o'zim yaratayotgan narsa haqida yozsam, u sizningcha qanday bo'lishi haqida gap ketadigan bo'lsa, unga men nima qilaman? Yana mavzu o'sha narsani yangilab qo'shib qo'yaman. Shu haqida. Yosh va ijtimoiy xususiyatlarni hisobga olingan holda qo'yilishi kerak. Misol uchun, sertifikat nuqtai nazaridan qaraydigan bo'lsak, oramizda topshirayotganlar albatta ichimizda 55 yoshli odam topshirmaydi. Chunki unga bu sertifikat deyarli kerak emas. U o'zi toifasidan bo'lgan, ortiqcha yuk xolos. Asosan 35 oxiri, yoshi esa shu asosan 18 yosh atrofida bo'ladi. 18-35 yosh uchun o'rtadagi me'yordagi mavzu tanlanadi. Qiz kelin tarbiyasi haqidagi munosabatlar, qaynona kelin munosabatlarini biz qo'ya olmaymiz bu yerga. Chunki uni 18 yoshli odam qayerdan biladi? Yosh bola-ku, fikrlashi o'ta yosh bo'ladi. Hozir bitta esini ko'ramiz sizlar buni. Ana shuni tartibdagi. Bu demak e'tiborga olinadigan mavzu. Ya'ni shunday tartibdagi mavzuni siz kutishingiz kerak bo'ladi ustozlar. Yangisi, ST'ni asosiy talablari nimalardan iborat? Ko'pchiligimiz inshoo bilan o'xshatamiz-da, men zo'r yozdim-u, menda mana shunday holatlar bo'ldi-yu, endi men buni aytaylik, balim nimaga past chiqyapti, nimaga menga balni past qo'yishdi degan xususiyatlar yoki shu ko'rinishda savollar ko'p bo'layapti. Shularni javob sifatida mana shu talablarni bilib olishingiz kerak. Birinchi navbatda undasi asosiy fikrni berib olishingiz shart. Ya'ni sizga savol tashlandi, misol uchun gender tengligi o'sha mavzuni olamizmi endi oxiri shu bo'ldi. Va mentalitet haqida savol tashlandi, qaysi biri yaxshi desa gender tengligi dedingizmi? Nimaga u yaxshi sizga? Nima uchun mentalitet yaxshi? Shuni ochib berishingiz kerak. Gender tengligi bo'lib nima qilib qo'ydi ekan ayollar yoki mentalitet deb nima qilib qo'ydi erkaklar? Ikkalasi birlashsa nima bo'ladi? Mana shunaqa voqea bo'ladi. Shuni aytishingiz kerak. Va uni siz londa va qisqa holda ifodalanishingiz kerak. Ya'ni shu uchun ham essayda kamida 100 ta so'z, ko'pi bilan 250 ta so'z deb belgilab qo'yadi. 100 ta so'z bu belgilangan me'yor. Hurmatli ustozlar, eslab qolasiz. 100 tadan kam bo'lgan essay uchun biz ball bermaymiz. 0 ball. 0 ball qo'yiladi 100 tadan kam so'z ishlasangiz. 250 ta esa bu tavsiya. Ko'paytirib yubormang, iltimos. Nimaga? Birinchidan, ko'paytirib, so'z takrorini ko'p qo'llab qo'yasiz, bu sizni balingizni ayiradi. Ikkinchidan, yana ko'paytirasiz, u yerda imloviy punktuatsion xatolarni so'z qo'llash va xatodan qalashtirib yuborasiz. Inshoni mana shu tomoni edi uni yomonligi. Bet berardi, 4 betdan 16 betgacha, 10 betgacha bo'lishi shart deb turib, uni kamida listda atir formatda yozishingiz kerak degan haligi inshoo tanlovlarida qo'yib qo'yadi buni. Ha, qo'ygandan keyin uni bola 4 bet yozgandan keyin o'z-o'zidan tasavvur qiling, 4 listda qancha so'z bo'ladi. U so'zni iloji yo'q bittasini xato qiladi. Iloji yo'q qayerda tinishmaysa xato qiladi. Chunki ham fikr qo'yilib kelish kerak, ham uni yozish kerak bu yoqda. Ichida nechta so'zni yarim harfini tashlab ketadi u bola. Qanchalik zo'r imloviy jihatdan mukammal bo'lsin. Qanchalik savodxon bo'lsin. Ikkinchi marta o'qigani vaqti ham qolmaydi, lekin bu esda vaqt belgilangan, e'tibor berasiz. 3 soat vaqtingiz sizga 45 ta savol uchun ajratiladi. Uningcha titulni bo'yash ham bor. 44 ta savol shundoq ham sizni miyangizni u yoqdan bu yoqqa borib keladi va o'shani ishlashingiz keraksiz. 3 soatda qo'shimcha essay yozishingiz kerak. Odatda biz inshoni o'ziga 2 soat vaqt beramiz. Olimpiya, fan olimpiyadalarida. Mana farq nimada? Shuning uchun qisqa yozing, zo'r yozing. Keyingi talab mantiqiy issiqlikka rioya etilishi.
Bu degani kirishni, asosiy qismni, xulosani hozir hammasi qanday yozilishganini ko'ramiz bitta bitta. Umumlashtirib yozishimiz kerak bo'ladi. Kirishda boshqa narsa, xulosada asosiy qismda boshqa narsa, xulosada yana yangi ma'lumot qo'shib boshqa narsani yozib qo'yish u esseingizga yana 0 ballni taqdim qiladi. Qanday holatda 0 ball berilishi haqida hozir gaplashamiz. Keyingi talab bu barchamiz uchun eng muhim talab. Busiz biz esseni ham inshoni ham yozishimizda keragi yo'q. Imlo, punktuatsion va uslubiy savodxonlikka rioya etish. Shularga amal qilmasangiz yozmang esseni. Bular bo'lishi shart. Endi to'g'ri, rosa bo'lsa uchalasi uchun yarim balldan haligi o'ta ko'p xato qilganingizda ham 1,5 ball beradi esseingiz uchun. Jami uchalasi 6 ballik mezonda baholanadi imlo, punktuatsion va uslubiy savodxonlik. 6 balldan kamida 1,5 ball olasiz eng bo'lmag'ur holda yozilganda. Endi oramiz undaylar yo'q. Biroq bu endi to'g'ri kelmaydi. Buni juda yaxshi bilasiz. Shuning uchun kamroq foydalanish kerak. Qarang, o'zi 2,5 ball havoga uchib ketyapti. Esin tarkibiy qismga qat'iy rioya qilinishi. Qat'iy rioya qilasiz. Tarkibiy qismi 3ta. Kirish, asosiy qism, xulosa. Qo'shib qo'ymaymiz boshqa narsani. Hozir u haqida boya aytganimda yana batafsil gaplashamiz. Hajm talablariga e'tibor qaratish. 250 ta so'z tavsiya qildikmi? 400 so'z yozmang, iltimos. Bu kechami, o'tgan kunimi, kimdir esesini o'qib chiqdim, insho bo'lib ketib qolgan va bu uchun to'g'risi ball qo'ygani ham hujjat qilamiz. Ballni ayirishga haqqimiz yo'q. Ayira olmaymiz. Biroq qo'shib ham berish kattada, chunki o'zi shuncha ko'p yozgandan keyin ichida xatosi ham borgan sari ko'payib boryapti. O'z-o'zidan ballar sekin-sekin ayrilib, kamayib ketishga yuzaga keladi. Kamayib ketishdi. Va holanki, sizda kirganingizda qo'lingizda bitta list bo'ladi xolos esse uchun. Oldi va orqa qismini yozasiz. Bo'ldi, boshqa ikkinchi list berilmaydi. Va vaqt e'tiborli bo'lish. Boya aytganimda 3 soatda shuni yozib chiqishingiz kerak. 3 soatda testni ham ishlab, uni titulga qo'shishingiz ham kerak bo'ladi. Ana endi esse turlari haqida suhbat quramiz. Esse turlari odatda 4 turga bo'linadi. Ingliz tilida o'qiganlar ham buni juda yaxshi biladi. Ingliz tilida qanday bo'lsa xuddi shunday 4 turi bor. Mana shu 4 turi bilan bir xil holda ketadi. Birinchisi mulohaza esse. Unda ma'lum mavzu yoki vaziyat yuzasidan shaxsiy fikr bildiriladi. Fikrga qo'shilasiz yoki qo'shilmaysiz, shuni aytasiz. Qo'shilsangiz nimaga qo'shilasiz? Qo'shilmasangiz nima uchun qo'shilmaysiz? Deyarli muhokama bilan bir xil holatda bo'ladi. Ya'ni muhokama esida ham bir mavzu yuzasidan ikki xil qarash qaysi biri qo'shiladi? Nima uchun qo'shilasiz? Nima uchun qo'shilmaysiz? Shuni aytishingiz kerak bo'ladi. Mulohazada siz o'zingizni, mulohazalaringizni bayon qilasiz. Ikkalasi qo'shilish qo'shilmaslik to'g'risida. Muhokamada esa endi muhokamada nimaga unday bo'lsa bunday bo'lishi kerak, nimaga bunday bo'lsa unday bo'lishi kerak degan fikrni ilgari surib o'zingiz muhokama qilishingiz zarur bo'ladi. Va kuting sizga muhokama essesi beriladi. Boyagi yaxshi gender va mentalitetda muhokama essesini turli edi. Keyingisi sizga bergan esimizdan xuddi shu muhokama xasta bo'lganda insonlarning ba'zilari tabobatdan ba'zilari dorixonalardan davo qiladi. Xo'sh, qaysi usul to'g'ri? U muhokama qilishingiz kerakmi? Keyingisi esa ijobiy va salbiy tomonni yorituvchi esse. Biror vaziyat yoki narsaning ijobiy va salbiy tomonlari ochilishi kerak bo'ladi unda. O'z e'tibor bersak, hammasi deyarli bir xil. Faqat farqlari shu nomlar, turlari darajada katta emas, lekin biz yozishimiz kerak bo'lgan esse hammasini singdirishimiz kerak. Oxirgi turi muammoli esse. Ma'lum muammo qo'yilib, yechim so'raladi. Bunda A tomon, B tomon bo'lmaydi. Konkret muammo qo'yiladi. Orol dengizini oqtarish uchun nima qilish kerak? Aytasiz o'zingiz shularni hammasini. Fesse bo'ladi. Keyingi biz uchun ko'rishimiz kerak bo'lgan asosiy mavzu muhokama essesi. Buni eslab qolamiz, qanday qilishimiz kerak. Muhokama esselari bir mavzu yuzasidan ikki xil qarash qaysi biriga qo'shilishi bayon etilishi kerak. Ya'ni shuni biz siz bilan reja qilishimiz kerak bo'ladi. Qo'shilasiz. Nimaga? Misol uchun insonlar xasta bo'lganligida dorixonalardan dori vositalarini olib davolanishni afzal ko'rishadi. Bu yaxshimi? Aytasiz, ha yaxshi. Nimaga? Tezroq qilaman uni yo shunga o'xshab aniq konkret fikrlaringizni aytib ketasiz. Endi davomida aytasiz. Ba'zilari esa xalq tabobatini qo'llab-quvvatlaydi. Siz aytasiz, men xalq tabobatiga qo'shilaman. Sabab shunaqa shunaqa shunaqa. Shu holda.
Endi boyatganimizdek esseyning tarkibiy qismi chiqishdan iborat bo'ladi. Kirish, asosiy qism va xulosa. Hozir kirish xususida suhbat quramiz. Kirish qismi eslab qolasiz, ikkita uchta jumladan iborat bo'ladi. Ko'p bo'lmasligi kerak. Sizga ball berishning yana bir usuli haligi ikkita uchta jumlani, ya'ni ikkita uchta gapni iloji bo'lsa birini murakkab qo'shma gap qiling, ikkinchisini sodda gap qiling. Bu sizga yana ham yaxshiroq ball beradi. Nimagaki siz shu yerni o'zida ham takrordan qochayapsiz. Qaysi ma'noda sintaksis takrordan? Qarang. Birinchisi sodda gap, ikkinchisi qo'shma yoki birinchisi murakkab qo'shma, ikkinchisi sodda gap holidagi mavzu berilsa. Endi mavzudagi topshiriqni aynan ko'chirmaysiz. Uning mazmunini boshqa usulda ifodalanishi, ya'ni tezis yozishingiz kerak bo'ladi. Misol, o'sha aytganimizda, xasta bo'lganda insonlar dorixonalardan davo topishni yoki izlashadi, ayrimlari esa tabiiy vositalarni o'zlariga malham sifatida baholashadi. Xo'sh, qaysi usul to'g'ri? Desa, siz uni shunday ko'chirib olmaysiz. Bunday ko'chiradigan bo'lsangiz, u kirish qismini yoritmagan bo'lib qolasiz. Rivojlanayotgan dunyoda mintaqaning o'zgarishi natijasida kundan kunga turli xil kasalliklar yoki turli xil viruslar paydo bo'lmoqda. Insoniyat bu bilan har kuni kurashishga to'g'ri kelyapti. Bu holatlarda ko'pchilik odamlar dorixonalarda davo qidirsa, ayrimlari esa tabobatning xalq turini o'zi uchun malham sifatida tanlaydi. Sizda keyin uni qaysi biri yaxshiligi haqida o'zingiz kirish olib kirib, shuni keyin asosiy qismga o'tib yozishingiz kerak bo'ladi. Tezis esseyning kaliti muallifning shaxsiy nuqtai nazarini bildiradi. Fikrni yo'naltiruvchi g'oya. Bunda eslab qolasiz, siz shaxsiy nuqtai nazaringizni konkret bayon qilmaysiz, uni xulosa aytasiz, faqat o'sha qaysi tomonlaringiz biroz bildirasiz. Ayrimlar xalq tabobatini o'zini xalq tabobatidan foydalanib kasallik qarshi kurashishadi. Bu chindan ham yaxshi usul. Xo'sh, deb turib keyin aytasiz, qaysi usulni afzalroq bo'lishi mumkin deb aytasiz. Qarang, shunchaki shuncha oddiy narsa qo'shib ketasiz xolos shu yerda. Keyingisi esa qaysi nuqtai nazarni qo'llab qo'yilayotganini aniq bayon qilishingiz. Hozirgi aytganimdek aniq o'ta aniq bo'lib ketmaslik kerak. Shunchaki qisman yoritib ketishingiz kerak bo'ladi. Asosiy qismini endi to'la yoritishga to'g'ri keladi. Va jonli va aniq yozilishi kerak. Ya'ni uni siz plagiat qilib qayerdan ko'chirib olish shart emas, o'zingiz tilingizda yozilishi shart. Ko'chirdingizmi? Plagiat bormi esda? Albatta ishoning, u esda sizga 0 ball beradi, xolos. Plagiat uchun, qayerdan ko'chirilganlik uchun 100% kuting, 0 ball beriladi. 0 ball berishingiz 3 ta holati bor, xolos. Biri shu. Keyingisi esa esdaning hajmini 25-20% ni egallashi shart bo'ladi, bu kirish qismi. Ya'ni hammasini egallash yoki ko'p bo'lib ketishi shart emas. Ana endi asosiy qismga o'tamiz va bu esseni eng katta joni bo'ladi. Asosiy qism qanday yoziladi? Ustozlar, kamida 3 va 3 ta xat boshidan iborat bo'lishi shart. A tomon uning ijobiy, salbiy jihatlari, B tomon uning ijobiy, salbiy jihatlari va sizning tomoningiz. Xulosada esa umumiy xulosa keladi. Har bitta xat boshi, ya'ni har bitta abzas 5 ta 6 ta gapdan tashkil topishi shart. Eslab qolasiz. Mavzuga tegishli dalil, isbot, hayotiy misollar, argumentlar keltirilishi kerak bo'ladi. Endi dalil deganda ko'pchiligimiz nazarda tutamiz, konkret bitta asar yoki konkret bitta statistika keltirilishi kerakmi? Yo'q. Yo'q. Ijtimoiy tarmoqda o'tkazilgan so'rovnomaga ko'ra, aholining 70% xalq tabobatidan davolanishni istadi, 30% esa uning aksi dedik. Xo'sh, bu dalil o'tadimi? Ha, o'tadi. Men uni tekshirayotganda dalilni nimaga bunday qildi, qayerdan oldi buni, qaysi tarmoqdan oldi, chindan ham shundaymi deb qo'ymayman, ya'ni ko'rmayman uni. Bor ekan bo'ldi, bitta dalil bor ekan deb hisoblab ketsam bo'ladi, menga shu yetadi. Yoki tabobatni misol uchun ijobiy tomonlari sifatida aytasizki, biz tanigan falonchi, siz tanigan odam falon vaqtdan beri, misol uchun 7 yildan beri kasal bo'lib uzoq davrini to'shakka mixlangan holda o'tkazdi, falon doridan iste'mol qildi
ma'lum muddat va tuzaldi. Bu tushunchani uslubini to'g'irlamasangiz. Endi mana odam kim? Rostdan shuncha yil yotdim uni. Olmayman. Dalili bor ekan deyman, bitta dalil sifatida qo'shib qo'yaman. Eslab qolasiz. A tomon nimaga yomon? Ikkita dalil. B tomon nimaga yaxshi? Ikkita dalil. Qo'shilishi shart. Shu ikkita daliliniz bo'lmasa, uni bali 40 qiladi. Faqat mavzuga tegishli bo'lgan ma'lumotlar bo'lishi kerak ekan. Ya'ni undan ortiq narsa berilishi shart emas. Bu xato. Shaxsiy nuqtai nazarni ifodalash, fikr, dunyoqarash, munosabat. Ya'ni siz nima uchun bu tomonni yoqlayapsiz? Bu tomon siz uchun muhim. Nimaga? Shuni aytishingiz kerak bo'ladi. Taqqoslash, xulosalash usullaridan foydalanasiz. Buni bilasiz. Misol uchun aytasizki, biz dorixona yoki o'sha apteka deymiz. Aptekani ham hozirgi kunda deyarli so'zlashuv uslubiga moslashib bo'ldi, lekin aptekani ishlatish bu so'zlashuv uslubi sifatida qaralib, publitsistik uslubdan chekinish deb turib, bali zayir bo'ladi. Misol uchun dori vositalari manbai yoki dorilar, misol shu antibiotik vositalarni iste'mol qilganimizda ularning miqdori tanamizga to'la singadi va bizni davolashda yordam beradi. Biroq, endi uni zid tomoni bor-da, biroq tanamizning boshqa hujayralariga ta'sir qilib, u bizga davo o'rnida dard berib qo'yishi ham mumkin. Misol. Biz endi taqqoslash zidlash shu holda amalga oshiriladi. Keyingisi esa ister asosan ishtirok etish kerak bo'lgan kalit so'zlar, menimcha, mening fikrimcha, birinchidan, ikkinchidan, shu kabi, biroq unday bo'lsa, kabi kirish so'zlarini foydalanishingiz kerak. Shu siz uchun muhimroq. Narigi o'zingiz aytayotgan kirish so'zlarga ko'ra. Kirish so'zlardan ko'ra. Va bu hajm jihatdan 50-60% egallashi shart bo'ladi. O'zi mana nechtaga borishingizdan bilinyapti-da. Qarang, kirish qismida o'zi 5 ta 6 ta gap bo'ladi. Asosiy qismida 5 ta 6 ta gapdan 3 ta bo'ladi, ya'ni 15 ta deylik, o'rtacha 18 ta gap. Narigi bilan nechta bo'ldi? 6 ta bilan 24 ta bo'ldi. Xulosada 3 ta 4 ta gap bo'ladi. 30 ta gap bo'lsa yetadi siz uchun. 4 bet 5 bet narsa yozish shart emas. Xulosa qanday yoziladi? 2 ta 3 ta gapdan iborat bo'ladi. Yuqoridagi fikrlar umumlashtiriladi. Eng muhim jihati yangi fikr qo'ymaysiz u yerga. Tepadan olib keldingizda fikrlarni olib turib asosiy qismni yoritdingizda xulosada mana bu tomoni ham bor deb yangi narsani olib kirish mumkin emas. O'sha borni umumlaysiz va u nimada nima deydi anavi kirishda nimadan boshlagan bo'lsangiz xulosada shu bilan tugatish kerak. Kirish boshqacha xulosa boshqacha bo'lib qolmasligi shart. Ya'ni kirishda siz aytaylik B tomonni yoqayotgan kishi edingiz xulosada A tomonni yoqlab qolmang. Yoki kirishda betaraf edingiz, xulosadan bitta tomonga borib qolmang. Betarafmisiz, oxiridan betarafigacha qolishingiz kerak bo'ladi. Bu ham asosiy mazmun, esing uchun. Va men shunday xulosaga keldimki, qisqasi, asosiy fikrim shuki, xulosa qilib aytganda, singari jumlalardan foydalanib xulosa qismini bayon qilsangiz, maqsadga muvofiq bo'ladi. Bu asosan esingizning 20-25%ini egallashi kerak. Tushunarlimi ustozlar, esingizning yozilishi? Endi Tushunarlı. shu sizni savol bo'lsa marhamat eshitamiz. Namuna ko'rib chiqaylik. Birontasi Ustozlar, namuna. savollaringiz bor. Iboralar, maqollarni qo'llashlik ham bizni balimizni ko'tarib beradimi? Savol yo'qmi hech kimda ustozlar? Ovozim bo'lyaptimi? Chatda yozib olinglar, ovozim bo'lar ekan bo'lsa ha deb, yo yo'q deb. Ovozingiz yaxshi kelyapti, ustoz? Menga umuman kelmadi ovoz, sizlarga endi mani ovozim qanday bo'layotgan bo'lsa. Rahmat. Savol bo'lsa marhamat. Ovozni Ibora oldi bersangiz yana ham yaxshi bo'ladi, vaqtimizni olmaymiz. Savol berildi. Qanday savol? Savol beringlar bo'lsa kimdir savol beribdi menga. Ibora qo'llasa bo'ladimi? Ha, bo'ladi ustoz, ibora kerak. Hozir u haqida ham gaplashamiz.
Yani nimalarni qo'llasa bo'ladi o'sha bahoni ko'tarish uchun? Savolni eshitmayapti chog'. Demak, iqtibos kiritma ishlatib bo'lmaydi. Shundaymi? Iqtibos kiritma ishlatsangiz yaxshi bo'ladi. U sizni dalilingiz sifatida belgilanadi. Buni qo'llash mumkin. Keyingi savol. Yana nima qo'llasak bo'ladi, deyapti Hasanboy. Ustoz, menimcha ovozim ko'pchilikka bo'lmayapti va menga hech kimni ovoz kelmayapti. Nimalar qo'llash mumkin? Esseda ibora, maqol yoki hikmatli so'z, aforizm xohlaganingizni ishlatsangiz bo'ladi. Hech kim bunga qarshilik qilmaydi. Faqat qo'llashda uning tanish belgilari fikr muallifini keltirishingiz kerak. Fikr muallifini bilmasangiz, o'zingiz bilgan muallifni yozsangiz ham biz uni tekshirish jarayonida xato sifatida belgilamaymiz. Chunki uni bitta bitta qidirib chiqqani vaqtimiz ham bo'lmaydi va qidirilmaydi ham. Lekin dalil bor deb qo'yiladi. Domla, yana nimalarni qo'llash mumkin bahoni ko'tarish uchun? Bahoni ko'tarish uchun hozir nimalar qo'llash kerak deb batafsil suhbat qilamiz. Shunga kabi savol bo'lsa, javobini hozir birma-bir bilib olamiz. Ya'ni, STni baholash mezoni qanday bo'ladi? Shunga qiziqayotganlar bor albatta oramizda. O'sha baholash mezoni xususida keyin suhbat qilamiz. Boshlaymiz. STingizni birinchi navbatda aytib o'taman, 3 ta ekspert tekshiradi. Birinchi ikkita ekspert STingizni to'la baholaydi quyidagi tartibda. U ikkalasini baholari o'rtacha ularning nimasiga to'g'ri kelsa, misol uchun DTMni o'zini ikkita STni tekshirgandan keyin uni balni solishtirmasi bo'ladi. O'shanga to'g'ri keladigan bo'lsa, uchinchi odamga STga o'tmaydi ustozlar. Bo'ldi. O'sha ikkalasini bali qo'shiladi, uning o'rta arifmetik, ya'ni ikkiga bo'lingan holda bali chiqardi. Bittasi 18 qo'yib, bittasi 18 yarim qo'ydi. Siz STingizga o'rtacha 18,3 ball yoki 18,2 ball qo'yib beradi. Bordi-yu, men qaysidir jihatlarda boshqacharoq baho qo'ydim, hozir punktlar ko'ramiz va narigi sherigim qaysidir jihatlarda boshqacharoq baho qo'yadi STga. Uni bali 13 yarim chiqdi, sizga qo'yilgan meniki aytaylik 16 chiqib qoldi o'rtadagi farq. Keyin u 3-chi birinchi darajali ekspert bo'ladi, 3-chi odamga jo'natiladi. Keyin uni qo'ygan bali va unga yaqinroq bo'lgan ikkita ekspertdan birining bali qo'yiladi. Keyingi savol bo'layapti. Keyin husnixat, bosma harflar yozib qo'yish, ya'ni husnixatga rioya qilmaslik holati qanday tekshiriladi? Hurmatli ustozlar, orangizni ichingizda to'g'risini aytaman, husnixat jihatdan eng nima deydi? Qorag'i o'zim bo'laman, chunki husnixatim u darajada chiroyli emas, kimdirlar bu husnixatni ko'rdi. Shunday bo'lsa-da, STL balimiz 24 maksimal balldan 21 ball chiqqan ko'rgan bo'lsa sertifikatda. Ya'ni demoqchi bo'lganim, husnixatga u darajada e'tibor qaratilmaydi. Faqat grafik orfografik jihatdan yoki umuman grafik jihatdan to'g'rilashingiz kerak. Siz bosmada yozmang. Yozma harf tashlashingiz kerak bo'ladi. Qo'shib yozish kerak bo'ladi. Ajratib ketmang. Ajratib qo'ysangiz, demak, bu so'zni qo'shib yozmabdilar degan umumiy xatoingizni olib qo'yilaveradi. Bu hech qanday sizga aytaylik balingizni saqlanib qolishga imkon bermaydi. Shuning uchun iltimos, agar husnixatida shunday muammolar bo'ladiganlar bo'lsa, ya'ni siz aytaylik ora-orada inglizcha bosma harflardan foydalanib, lotin yozuvidagilardan foydalanib ketsangiz yoki so'zlarni ajratib, misol uchun harflarni ajratish orqali yozilgan bo'lsangiz, uni qo'shishni boshlang. Tushuntira oldimmi? Endi asosiy xususiyat qaranglar. Qanday tekshirishimiz kerak? Birinchi navbatda STni to'liq publitsistik usulda yozilgan bo'lsa, biz unga mana ko'ryapsiz 2 ball ball beriladi. Agar publitsistik uslubdan ayrim o'rinda chekinsa, o'rni bitta xolos, bitta o'rinda chekinsa, biz unga 1,5 ball qo'yamiz.
Bordu esa qisman plyus usul yozilgan bo'lsa, ya'ni u uslubni ichiga so'zlashuvni ilmiyini kirgizib qo'ydi. Ikkita uslubdan namunadan bir donadan so'z kirgizib qo'ydi. Ko'p emas, bitta donadan so'z ikkita kirgizib qo'ydi. Bo'ldi, uni bandi biriga tushadi. Esa so'zlashuv uslubida yoki boshqa nutq uslubida yozilib qolsa, yarim ball beriladi. Keyingisi. Vaziyat yuzasidan har ikkala qarash hamda talabgorning shaxsiy qarashi to'la yoritilgan bo'lsa, biz unga 2 ball beramiz. Ya'ni A tomoni yoritildi, B tomoni yoritildi. A tomonining ijobiy salbiy jihatlari 100% bor, B tomonining ijobiy salbiy jihatlari 100% bor va o'zingizning tomonlaringiz ham bor. Ya'ni sizni fikringiz ham bor. Unga 2 ball aniq. Vaziyat yuzasidan qarashlarning bittasi to'la yoritildi. Ya'ni faqat A tomon zo'r ketdi. Siz qitalimni ijobiy salbiy jihatlarini rosa yozdi bitta ustoz. Misol uchun-da. Tamam, shunaqa zo'r yozdi. Biroq kunduzgi ta'lim haqida ham savol tushgan, u yozmay, shunchaki yozib ketdi, uni to'la yoritilmadi, yuzda yoritdi. 1,5 bor. Vaziyat yuzasidan qarashdan faqat bittasi qisman yoritilsa, ya'ni faqat sirtqi yoritilib, ikkinchisi umuman yoritilmasa, 1 bor. Vaziyat yuzasidan qarashlar deyarli yoritilmagan, sal yozilgan bo'lsa, 0,5 bor qo'yamiz. Keyingisi, har ikkala qarash dalillar bilan asoslangan bo'lsa, misol uchun A tomonining ijobiy tomoni shunaqa, sirtqi ta'limning ijobiy tomoni unda ishlash mumkin. Misol uchun aytaylik, men agar dars oladigan ishlaydigan bo'lsam, menga aytaylik 10 soat yoki 8 soat dars bersa, men 1 yil davomida falon soat dars o'taman. Buning natijasida menda anchagina bilimlar takrorlash ko'nikmasi paydo bo'ladi degan dalil bo'lsa, u darajada uzoq yozmaysiz, shu darajada dalil bo'ladigan bo'lsa, unga biz 2 ball qo'yamiz. Xuddi shunaqa dalillardan ikkitadan bo'lishi kerak. A tomon uchun, B tomon uchun. Bordi har ikkala qarash qisman dalillansa, ya'ni o'sha ozgina dalil kelsa yoki bitta qarash uchun bitta konkret dalil bo'lsa, unga 1,5 ball qo'yiladi. Har ikkala qarash uchun keltirilgan ayrim dalillar vaziyatga mos bo'lmasa, ya'ni tog'dan kelib, bog'dan kelib dalil qo'shib qo'ysangiz, uchun 1 ball qo'yiladi. Umuman dalillanmasa, har ikkala qarash uchun keltirilgan dalillar vaziyatga umuman mos bo'lmasa, biz unga 0,5 ball qo'yamiz. Keyingisi. Matnning yaxlitligi, ya'ni nutq kompozitsiyasi, nutqning mantiqiyligi umumiy 4 ballni belgiladi. Undan oldingi 6 ballik mezon topshiriq talablarining bajarilganligi edi. Endi matnning yaxlitligi haqida suhbat quramiz. O'zi kompozitsiyani bilasiz, yaxlitlikni nazorat qiluvchi asar bo'ladi. O'sha kompozitsiyaga e'tibor berishingiz kerak. Shundoq ham siz reja yozmayapsizmi? Uni endi kompozitsiyasini miyada yaxshi rivojlantirib olishingiz shart. Qarang, kirish asosiy qism xulosa to'la yoritib berilsa, kirishda o'sha boshlatganimizdek u 2-3 ta jumladan iborat kirish yozdi. U jumlada vaziyatlarga nisbatan biroz yondoshdi, o'zining fikrini qisman ko'rsatib ketdi. Asosiy qismda A tomonini yoritdi, uning ijobiy salbiy tomonlarining haqida gapirdi, B tomonini yoritdi, ijobiy salbiy jihatlarini haqida gapirdi. Biz unga 2 ball qo'yamiz. Kirish asosiy qism va xulosani yuza yoritib qo'ysa, ulardan birini yuza yoritsa ham bo'ldi, balli tushadi. Ya'ni kirishni yoritdi, asosiy qismni yoritdi-da ozgina bitta qism chala bo'lib qoldi, xulosani yoritdi. Yoki esa qismlarning faqat ikkitasini to'la yoritdi. Ha, hozirgi o'xshab. Bunga biz 2 ball qo'yamiz. Esa qismlarning ikkitasi yuza yoritilsa, ya'ni asosiy qism bilan kirishmi yoki asosiy qism bilan xulosami yoki kirish bilan xulosa qismimi yuza yoritib qo'yildi. Esli qismlar faqat bittasi to'la yoritilgan bo'ladi shunda va biz bunga nechta qo'yamiz? 1 ball qo'yamiz. Esli qismlarni faqat bittasi yuza yoritib qo'yilsa, biz unga 0,5 ball qo'yamiz. Ya'ni u narigi ikkita qismni yoritmadi, faqat bittasini yuza aytib ketdi xolos. 0,5 ballga ega bo'ladi. Keyingi talab. Mantiqiy qurilish, matn qismlari yoki gap qurilishida mantiqiy mazmuni izchillikka to'la rioya qilingan bo'lsa, esda xatboshiga to'g'ri ajratilgan bo'lsa, biz unga 2 ball qo'yamiz. Ya'ni fikrlash jarayonida fikrni kechamatda takrorlab qo'ymadi, fikri bir boshdan zanjir asosida tuzildi. Misol uchun aytaylik, u birinchi navbatda gender tengligining ijobiy tomonlari haqida gapirdi, keyin salbiy tomonlarini olib o'tdi, keyin mentalitetning ijobiy tomonlarini gapirdi, mentalitetning salbiy jihatdan ayollarga tazyiq haqida biroz ma'lumot berdi, ya'ni gapirdi, har ikkalasi uchun dalillarni o'z o'rnida vaqtida to'la ishlatdi, xulosa qismida esa yuzaga tashqariga chiqib ketmadi.
borini xulosalaydi. Shu o'rinda biz unga nima qo'yamiz? 2 ball qo'yamiz. 2 ball qo'yamiz. Mantiqiy qurilish, matn qism yoki gap qurilishida mantiqiy mazmuniy izchillikka bir o'rinda rioya qilinmagan bo'lsa, ya'ni aytaylik u asosiy qismda yoritayaptiki, gender tengligini ijobiy tomonini aytib ketdi-da, salbiy tomonini yoritmasdan mentalitetni ijobiy tomonini yoritib, salbiy tomonini yoritib ketdi. Ya'ni bitta o'rinda nima qildi u? Sistemadan, o'zini tizimidan chiqib qoldi. Unga biz necha qo'yamiz endi? 1,5 ball qo'yamiz. Yoki esa xat boshlig'iga ajrashdi, ayrim o'rinda xato qo'l yo'l qo'yilsa. Xat boshlig'iga ajrashguncha ko'pchiligingiz yaxshi bilsangiz kerak. Uchinchi hisobda esa mantiqiy qurilish matn qismlari yoki gap qurilishida mantiqiy mazmuniy izchillikka 2-3 o'rinda rioya qilinmagan, esa xat boshlig'iga ajrashda ayrim xatolarga yo'l qo'yilgan bo'lsa. Ya'ni aytaylik, u faqat bir o'rinda genderni salbiy tomonini gapirdi, bir o'rinda ijobiy tomon sifatida faqat mentalitetni maqtadi va xat boshiga ajratayotganda xato qilib qo'ydi. Misol uchun, kerak emas joyda xat boshiga ajratib qo'ydiganlar juda ko'p bo'ladi. Aytaylik, kirish qismida ayniqsa uchraydi. Ozgina gapirdi, xo'sh deb deydi-da, uni xat boshidan boshlab qo'yadi. Xo'sh degan kirishingizni xat boshidan boshlab, sizningcha qaysi biri yaxshi deb qo'yadi. Umuman noto'g'ri narsa. Ana shunga o'xshab, u ham xuddi shu ishni takrorladi va buni bir emas, 2-3 marta takrorladi. Aniqrog'i 2-ta 3-ta o'rinda. Bunda nechta qo'yilganiga bir bor qo'yiladi. Mantiqiy qurilish matn qismlari yoki gap qurilishida mantiqiy mazmuni ustunlik 4 va undan ko'p o'rinda rioya qilinmagan bo'lsa, esse qismni xato bo'lsa noto'g'ri ajratilgan yoki umuman ajratilmasdan tekis yozib chiqqan bo'lsa, unga biz yarim ball qo'yamiz. Keyingisi savodxonlik punkti. Bu punktda nimalarga e'tibor beriladi? Imlo bilan bog'liq xato umuman uchramasa, ustozlar, 2 ball olasiz. Umuman biror imloviy xato yo'q bo'lsa, 2 ball. Imlo bilan bog'liq xato bitta yoki ikkita o'rinda uchrasa, biz unga 1,5 ball qo'yamiz. Bitta yoki ikkita, eslab qoling. Ko'pi bilan ikkita. Agar imloviy xatolik 3 yoki 4 o'rinda uchraydigan bo'lsa, biz unga nechta bir ball qo'yamiz. 5ta yoki undan ko'p kelsa biz unga 1,5 ball qo'yamiz. Yarim ballni o'zi qo'yadi. Endi diqqat qilasiz, imloviy xatolikni qanday hisoblaymiz? Misol uchun, men bitta so'z bilan bir necha marta xatolikni sodir qildim. Misol uchun, bitta xani aytaylik, hasta degan so'zni bo'g'izimdoshda to'laqonli yozib chiqdim. Bu bitta xato. Bitta xato. Yoki hasta degan so'zni tilimdoshda 2 marta to'g'ri yozdim, 3-marta yozayotganda bo'g'izimdoshda yozib qo'ydim. Uni men texnik xato sifatida qabul qilamanda, unga imloviy xato deb olmayman. Uni xato sifatida qaramayman. Eslab qolasiz, u xato emas. Bunga to'g'ri beriladi. Ikkinchi punktda asosiy xato. Umuman uchramagan bo'lsa, biz unga to'laqonli 2 ball beramiz. Bordi-yu punktatsion xatolik bitta ikkita o'rinda uchraydigan bo'lsa, biz unga 1,5 ball. 3-4 ta bo'lib qolsa 1 ball, 5 ta va undan ko'p 10 ta, 15 ta bo'lgan taqdirda biz unga yarim ball beramiz. Endi diqqat qilasiz. Ko'pchilikda savol tug'iladi. Punktatsiya xatolik ajabda virgulman bor xatolikni bitta so'zdan keyin ko'proq qo'yib qo'ydim. Misol uchun, shunday ekan so'zni hozir bitta esda ko'ramiz. O'sha so'zning kirish sifatiga qarab, undan keyin 2 marta virgul qo'yib qo'ydim. Xuddi shu so'zni ishlatib. Nima qilaman? Bitta xatomi, ikkita xatomi? Ikkita xato, eslab qolasiz. Faqat imloda bittalikka e'tibor beriladi. Lekin mana bu punktatsiyada ikkita sifatida qaraymiz. Keyingisi qo'shimcha qo'llash bilan bog'liq xatolik. Eng ko'p qo'llanadigan kelishlar bilan bog'liq xatolik. Ayrim so'zlarda, ya'ni belgi ega ekanligi yoki ega emaslikni bildiruvchi so'zlar, misol uchun hozir biz ko'ramiz, nosog'lomlik degan so'z bor. Ishlatilyapti buni. Bu xato qo'shimcha qo'llash bilan bog'liq. Nosog'lomlik, nosog'lom bo'ladi. Nosog'lomlik umuman tushmaydi narsa. Mana shu holda bo'ladigan bo'lsa, yoki beetiborsiz degan so'z bo'lsa, bularda xatolik bo'lsa, ball ayiramiz. Bitta xato bo'lmasa, unga biz 2 ball. Agarda bitta yoki ikkita o'rinda bo'lsa, 1,5 ball. 3ta 4ta o'rinda bo'ladigan bo'lsa, 1 ball. 5ta bo'lsa yoki undan ko'p bo'lsa, yarim ball qo'yiladi. Keyingi
Punkt til birliklari uslubiyati, nutqning jo'yaliligi. Jo'yalilikni bilasiz, nutq jo'ya bo'lishi uchun aytaylik, men 4-chi sinf bolasiman, universitet darsida beradi. To'laqonli adab tilida gapira olmasligim 100% aniq, lekin shunday gapirib, kattalarga o'xshab gapirib, uni jo'ya bo'lmaydi. Aniqrog'i universitetda jo'ya bo'lishida biz aytaylik, ko'proq iboradan foydalanishimiz kerak. Ma'no qo'shib tillarni ishlatishimiz kerak. O'sha ko'chimni yoki bo'lmasam maqol hikmat so'zlarini foydalanishimiz kerak. Uzr, boyagi nutqiy ifodalilik sifati edi. Mana shu jo'yalilik e'tibor berishimiz shart bo'ladi. Ana shu jo'yalilik bo'ladigan bo'lsa, bizni barimiz yaxshiroq bo'ladi. Endi qanday bo'ladi bu? Ya'ni qo'y buni ko'rdik. Nutqning leksik, nutqning boyligi ifodalanishiga ko'ra sofligi haqida gap ko'tardi. Soflik qanday bo'lishi kerak? Undan oldin demak til bilimlarga e'tibor qaratib qo'yamiz. Qo'shimcha qo'llashdan bog'liq xatoni ko'rdik. Barcha bog'lovchi vositalarni kirish so'z va birikmalar, ya'ni olmoshlarni o'rinli qo'llasa, so'z qo'llash bilan bog'liq xatolik umuman uchramasa, biz unda esseyga necha ball qo'yishimiz kerak bo'ladi? 2 ball. Bog'lovchi vositalar, kirish so'zlar, kirishlar, olmoshlar bir o'rinda noto'g'ri qo'llanib qolsa, ya'ni birinchi gap ikkinchi gapni zidi bo'lsa-yu, u unga biriktiruv bog'lovchisini qo'llab qo'ysa yoki u unga ayro bog'lovchisini qo'llab qo'ysa, nima qilamiz? Balini ayirishga majbur bo'lamiz. Keyingi talab. Ya'ni agar bog'lovchi o'sha 2-3 o'rinda bo'ladigan bo'lsa, o'z-o'zidan 1 ball, 4ta, hisobqani 5ta emas, 4ta va undan ko'p o'rinda uchrab, bog'lovchidan qo'llash, so'z qo'llash bilan bog'liq xatolik esa 5ta va undan ortiq o'rinda kelib qoladigan bo'lsa, biz unga yarim ball qo'yamiz. So'z qo'llashdan bog'liq xatoni bilasiz. U sinonimlarda yuzaga chiqadi ko'pincha yoki paronimlarda. Ana shuni to'g'ri qo'llashimiz kerak. Leksika punktida nutqning boylik va ifodalilik va sofligi boy aytganimizdek boyligini bilasiz. Ya'ni turli xil chetki qatlam vakillaridan holi, vulgarlardan, varvarlardan va kastilyanizmdan holi bo'lgan nutq boy nutq. Va unda ko'p sof nutq. Va unda ko'proq sinonimlar, tasviriy vositalar qo'llansa, unut boy nutq. Ifodalilik o'sha yosh nuqtai nazardan kelib chiqib belgilanishi amalga oshiriladi. Ya'ni leksik xilma-xillik kuzatilgan, tasviriy ifodalar, vaziyatga mos maxsus leksik birliklar va boshqa barqaror birikmalardan 3-4 o'rinda foydalanilgan bo'lsa, biz unga 2 ball qo'yamiz. Eslab qolasiz. Ibora, maqol, leksik birliklarning barchasi jami hisoblayman 3-4ta va undan ko'payib ketsa bo'ldi, unga 2 ball bo'ladi, lekin xato qilmaslik kerak, vaziyatga mos bo'lish kerak ular. Leksik xilma-xillik kuzatilgan, ta'siri vosita, ya'ni ta'siri ifoda, vaziyatga mos maxsus leksik va birliklar boshqa barqaror birikmalar 2 o'rinda qo'llangan bo'lsa, mos bo'lsa, 2 o'rinda qo'llangan bo'lsa, 1,5, 1 o'rinda qo'llangan bo'lsa, 1 ball, bordi-yu leksik xilma-xillik yo'q. Maxsus boshqalar mana shunday vositalar, ya'ni barqaror birikmalar esdagi tushmasa, biz unga nechi qo'yamiz? Yarim ball qo'yamiz. Sinonimlardan 3-4 o'rinda foydalanilgan bo'lsa, so'z takrori qo'llanmagan, fikrlar takror kuzatilmagan bo'ladigan bo'lsa, biz unda esdagi 2 ball. Sinonimlardan 2 o'rinda foydalanib, so'z takrori qo'llanmasa, fikr takrori esa uchragan bo'lsa, bitta 2 o'rinda endi iloji yo'q, uchraydi, ketma-ket yozib kelayotgan insonda. Bunday holda biz unga 1,5 ball qo'yamiz. Bordi-yu so'z sinonimlarini 1 o'rinda qo'llanib, so'zlar 2 ta 3 o'rinda takror kelgan bo'lsa, bo'ldi, 2 ta 3 ta bo'lib qolsa men unga 1 ball qo'yaman. Endi takror esa 4 tadan ko'p bo'lib kelsa yarim ball. Fikr takrori o'z-o'zidan bunda uchraydi. Mana shu holda baholanadi. Noo'rin qo'llangan she'rga oid vulgarizm. Vulgarni bilasiz, ya'ni so'kinish so'zlari, shunga o'xshagan jumlalar kelsa, varvarizm. Varvarizm chetdan kirib kelgan so'zni olib kirsam. Parazit so'z, ya'ni nutq holatini olib kirsam, unga qarab ball ayiraman. Bularni birortasi bo'lmasa 2 ball. Bitta bo'lsa shulardan 1 ball. 2ta 3ta bo'lsa uzr, bitta bo'lsa 1,5 ball, 2ta 3ta bo'lsa 1 ball va 4ta va undan ortiq bo'ladigan bo'lsa albatta yarim ball bilan baholanadi. Umumiy ball shunda 24 ball bo'ladi. Eng dabdali yozilgan esa shunda o'rtacha 6 ballga bo'ladi. Eslab qolasiz. Endi diqqat qilasiz. Quyidagi hollarda yozmish hajmi 2 ball bilan baholanadi.
ikki ball bilan. Birinchisi, yozmish yozilgan, lekin mavzuga mos bo'lmasa 2 ball qo'yamiz. Yozmish hajmi 100 ta so'zdan kam bo'lsa 2 ball qo'yamiz. Yozmish ko'chirilgan bo'lsa 2 ball qo'yamiz. Eslab qolasiz. Endi yozmish umuman yozilmagan bo'lsa 0 ball qo'yamiz. Tushuntira oldimmi? Mana shu STNing baholash tartibi hisoblanadi so'zlar. Ana endi shundan savolingiz bo'lsa marhamat. Bor mu savollar ustozlar? Ustoz, biz Iltimos gapiringlar, kinoteatrga bunu kutguncha hozir davom etishimiz kerakda. Mana bu videoni hajmi Ustoz, katta bo'lib ketadi, keyin ko'rgan ko'pchilik erinib qoladi. nutqning jo'yaliligi deganda nimani tushunishimiz kerak? Alo, eshitilmayapti. Bo'ldi, endi gapiring ustoz, men bunaqami pastlatib qo'ygan ekanman kompyuterimni. Nutqning jo'yaliligi deganda nimani nazarda tutishimiz kerak, ustoz? 10 sınıf, uzun 11 sınıf ona tırın dersliği var. 2018 yılında çıkan şu kitaptan olasız Nutning doğruluk sıfatı ve onu tamamlayıcı vasıtalar arası da cüveyli sıfatı belirledi. Misal için terbiyeçinin aldığı gelip değil, koydan içinde terbiyeçinin aldığı gelip bahçe balaları minnettarçılık bildirdi. Özür, terbiyeçi bahçe balaları gibi minnettarçılık bildirdi diye cümleni verdi. Bu yeni cüveye bu meydi. Nusjoya bo'lishin u ularga rahmat aytish kerak. Shu tartibda ketadi. Shu darslikda e'tibor berib o'qib qo'yasiz, shunda nutqning sofligi, boyligi, jo'yaliligi, mantiqiyligi kabi barcha sifatlari beriladi. Rahmat. Ha. Ana kommunikatsiya sifatlari 10 birinchi qismda deyilyapti. Rahmat Otabek ustoz. Kompyuterimni ovozini nolga tushirib olgan ekanman, shunga eshitmas ekanman. Esse bo'yicha yana mana shu undan ortiq narsa yo'q ustozlar. Faqat e'tibor berib shuni qayta ko'rib chiqsangiz bo'ldi. Shu 3 soat vaqt ustoz. Ham esseyga ham 45 ta savol uchun 3 soat ajratiladimi? 44 ta testingiz, esseyingiz uni titulga belgilashingizga ham kiritiladi. 3 soat. Nimakanda vaqt? Vaqt kam. Tahlillarga ancha muncha vaqt ketib qolibdi. Endi o'shanga chiqamizda bitta test bilan bo'lmaydi. Ko'proq ishlashimiz kerak. Mana nutqning jo'yaliligi tashlandi sizga. Rahmat. Guruhda turibsiz. Rahmat Otabek ustoz. Ovozim Yana savol eshitilyaptimi? bo'lsa. Ha, ovoz kelyapti bizga. Savol bo'lsa marhamat. Qarang-da, mana hozir o'sha nazariy jihatdan juda chiroyli ma'lumotlar berib o'tyapsizda, rahmat. Faqat Aha. o'sha amaliy ko'rsak yaxshi bo'ladi-da. Hozir Masalan, ko'ramiz negaki shu bugun, savollarni eshitib yo'q, olaylik, endi istayveraman. bugun ko'p narsani oldik-da, endi balki kecha yozgan insholarimiz, bugun yozgan insholar nimalarimiz, esselarimiz talab darajasida emas ekanda, hozir sizni fikrlaringizga qarab o'zimcha angladim. O'sha mavzu bersangiz, hammamiz yozsak-da, har bittamizni esemizni tahlili bo'lsa yaxshi bo'lar ekanmi deb o'ylayapmanda. Albatta shuni amalga oshirmoqchimiz. Boya shu uchun so'rab oldim-da, bizda shu xarakter ikkala ustozda ham mana shu narsa bo'ladi. Hamma ustoz uchun bu yaxshilab eshitib olasizlar. Bu guruhga qo'shilishdan maqsad sizni kamchiligingizni to'ldirish. Shuning uchun iltimos, bizdan sizni maqtaydigan gap kutmanglar. Ya'ni ikkalasi ham faqat qo'pol muomala bo'layapti. Bizni yaxshi tomonimizni aytmayapti. Unday emas, yaxshiligingizni hammamiz bilamiz. Biz faqat kamchiligingizni aytamiz. Hozir STNni ham boya so'raganimni hisobi shunda. Qo'yaman, o'zimni fikrlarimni aytaman. O'ta qattiq gapirvorsam, iltimos, buni yaxshi ma'noda qabul qiling. Chunki ertaga yozadigan esingiz uchun bu kerak. Hammangiz uchun kerak.
Faqat yaxshi tomonini aytadigan bo'lsam, u kamchilikka e'tibor berilmaydi, keyin battar bo'ladi. Ikkalamizda ham xarakter shunday, kamchilikni aniq aytamiz, uni to'g'ri qabul qilish sizga bog'liq. Tushunarli. Xo'p, demak, boshlari Yani hech yo'q bittasi ko'rishimiz kerak. Hozir sizlar bilan hech bo'lmaganda bittasi ko'ramiz. Tayyor bo'lsanglar, bittasi demak siz uchun namoyish etilyapti. Qanday ko'rinyapti, ustozlar? Esse muallifini sir tutaman. Bemalol muallif, yaxshilab eshitib turing, shu yerda dars bilaman. Boshladik. Esse mavzusi hastalik. O'tgan safargi berilgan narsa, hasta bo'lganda insonlar dorixonadan davo qidiradimi yo narigisini? Din mazmun markazi juda yaxshi bilasiz. Kirish qismini o'qiyapman. Menimcha kirish shunday. Istiqjon. Hamma ham kasal bo'ladi. Har kim dardiga davo topishni, tezroq sog'ayishni xohlaydi. Shu boisdan kimlardir dorixonalarga shoshilsa, ba'zilar xalq tabobatiga ishonishadi. Sinalgan usullardan davo izlashadi. Xo'sh, qaysi usulning sog'ligimiz uchun nafi ko'proq? Esini kirish qismiga ortiqcha gapirmayman. Juda yaxshi yozilgan. Faqat bitta narsa, sizni shaxsiy qarashingiz bu yerda qisman bo'lsa berib ketilmadi. Qolgan jihati zo'r. Ya'ni imlo bil jihat, so'z qo'llash bilan bog'liq mahorat, esseda yaxshi ketyapti. Lekin qolganlarida hozir kamchiliklar uchraydi. Boya o'qib chiqdik, shularni kamchiliklarini bitta bitta ko'rib ketamiz. Asosiy qismni boshlayapman. Zamon bilan hamnafas deganlaridek, mana shu jumlada biroz xatolik bor. Ya'ni bu ko'chirma gap bilan muallif gapi deb ketyapti. Yo'q, bunday olmang. Zamon bilan hamnafas deganlardek, uni shunday ajratish kerak emas menimcha. Bugungi kunda farmatsevtika sohasida ham ko'plab o'zgarishlar mavjud. Dori turlari shu qadar ko'pki, qay birini tanlashni bilmay boshingiz qotadi. Shifokor tavsiyasi bilan dorixonaga borsangiz, bu dori o'rniga boshqasi bor, deya yana birini ko'rsatishadi. Bu yerda ustozlar bitta narsani aytib ketishimiz kerak. Ko'chirma gapli qo'shma gap berilganda biz faqat qo'shtirnoq, o'sha ikki nuqtalardan foydalansak shart foydasi shartmi deyish mumkin. Agarda siz ko'chirma gapdan foydalanib uni yangi satrdan boshlaydigan bo'lsangiz, tirning o'zi kifoya qiladi, qo'shtirnoq shart emas. Bu yerda ham virgulni o'zi kifoya qiladi, qaysi ma'nodaki uni punktuatsiya xatoga olish shart emas. Bu dori o'rniga boshqasi bor deya degan joyda demak ortiqcha xato sifatini belgilaymiz. Faqat ana shu virguldan keyingi tirini qo'yib ketsalar yaxshi bo'lardi. Ya'ni bu yerda xatolik bor ekan. Yana birini ko'rsatishadi. Punktuatsiya xatolik ikkita bo'ldi. Ammo tan olish kerakki, og'irimizni ana shu dorilar orqali yengil qilamiz. Oramizda oddiy bosh og'rig'ini ham dori vositalarisiz yenga olmaydiganlar ham yo'q emas. Ikkita bir xil vosita. Ikkitasidan biri noto'g'ri qo'llanyapti. Oramizda oddiy bosh og'rig'ini dori vositalarisiz yenga olmaydiganlar ham yo'q emas. Yoki oramizda oddiy bosh og'rig'ini ham dori vositalarisiz yenga olmaydiganlar yo'q emas. Bitta ham kerak emas, hurmatli talabgor. Keyingisi. Haqiqatdan ham iltimos, shu kiritmani to'g'ri foydalaninglar. Yana hamni ishlatyapsiz. Kecha ham bitta ustozda shu ham kerak emas degan. Hamni olinmaydi. Haqiqatdan ham kirish holiga kelganingizda. Haqiqatdan bo'ldi, yetadi shu. Yoki dar haqiqat shu yetadi. Shunday belgi qo'ysangiz arziydi. Hozir mana bu yerda haqiqatan ham deganda kirish so'zini o'ziga ta'kid yuklab qo'yyapsiz. Qarang, endi bu asli nima bo'lib qolsa, chin so'zlik bilan sinonim bo'lib qoldi, ot bo'lib qoldi bu yerda. Undan keyin belgi qo'yish xato bo'ladi. Haqiqatan ham bugungi kunda hayotimizni dori vositalarisiz tasavvur qila olmaymiz. Ustozlar, e'tibor berasiz. Bordi-yu sizda mana shunday oxirida olmayman so'zidagi xato ko'ryapsiz-a? Shunday so'z bilan bog'liq xato bo'lsa, so'zni ustiga shundoq chizasiz, havas qilib bo'yab bir bola qilmaysiz. Chizasiz, yonidan to'g'risini yozib ketasiz. Chunki sizga berilgan varoqda u narsa bo'lmaydi to'liq holda.
Ya'ni ikkinchisini almashtirish imkoni yo'q. Unga ism familiya yozilgan bo'ladi. Yoki siz u yerda o'zingizni esingiz boshqa qoralama uchun nima deydi? Chornovoyga yozishni imkoni yo'q. Berilmaydi narsa xullas. Shu bitta bo'ladi. Tasavvur qila olmaysiz. Mening fikrimcha, betob bo'lganimizda dori vositalaridan foydalanish albatta foydadan xoli emas. Ammo har narsada me'yorni unutmaslik lozim. Kirish so'zni bitta ishlatganingiz bu yerda qulayroq. Chunki mana bu albatta degan so'z sizni bisotingizda bu ma'noda bitta ekan, hurmatli talabgor. Chunki hozir bu so'zni siz bilan xuddi shu abzatsda yana bitta ko'ramiz. Yo, keyingi abzatslarda kamida ikki marta ko'ramiz. Hozir bunga o'zingiz guvoh bo'lasiz. Shu uchun mening fikrimchani qo'ydingizmi? Albatta qo'ymay qo'yavering. Kerak bo'lgan qachon yoki uni o'rniga betob bo'lganimizda dori vositalaridan foydalanamiz albatta, foydalanganimiz albatta foydaning holi emas yoki foydalanishimiz deganmisiz? Tushunmadim oxiriga. Ana shunday holda kelsangiz yaxshiroq bo'ladi. Ammo har narsada me'yorni unutmaslik lozim. Sinalgan shifokor maslahati bilan tanlangan dori vositalaridan foydalanish tezroq sog'ayishimizga yordam beradi. Foydalanmaslik, foydalanish bitta abzatsda so'z takroriga umuman amal qilmayapsiz. Dori vosita, dori vosita, dori vosita deb tushyapti tepadan beri. Buni hali yana ko'ramiz. Yana boshlanyapti. Albatta, hammani ham dori vositalariga bog'lanib qolgan deya olmaymiz. Mana o'zi ko'p qo'llayapsiz deb deyar degan so'zlarni. Qolgan deyish noto'g'ri deb keting yoki shu holatda. Oramizda shunday insonlar borki, o'z dardiga tabiatdan shifo topishadi. Ya'ni turli xil dorivor o'simliklar yoki ildizlardan foydalanishadi. Yo bo'lmasa, biz bilgan mahsulotlarning bizga noma'lum tomonlaridan davo topishadi. Yo bo'lmasa emas, yoki yo bo'lmasa bu sizning so'zlashuv uslubingizga xos bo'lgan birlik. Bu holda bermaysiz buni. Eslab qoling. Uslubdan chekingan deb hisoblaymiz. Bunday odamlar ko'plab uchraydi. Masalan, mening oyim bosh og'rig'ida doimo atirgul barglaridan foydalanadi. Haqiqatan ham yana kelyapti. Ularni peshonaga qo'yish bosh og'rig'ini ancha qoldiradi. Bunday usullar shu kungacha o'z samarasini ko'rsatib kelmoqda. Umumiy olib qaraganda, ikkalasining ham o'z o'rni bor. Dardni bergan davosini ham o'zi beradi. Dorilardan foydalanamizmi yoki xalq tabobatidanmi? Muhimi, sog'lig'imizga hech qachon bee'tibor bo'lmasligimiz kerak. Mana shu holda esingiz yakunlanyapti. So'z takrori, punktuatsion me'yorning buzilishi sizni balingizni anchagina pastlatib yuboradi. Va esening A va B tomonlarini yoritishda e'tiborlik jihatdan ancha uzoqlashgansiz. Misol uchun, siz bu yerda nimani yoqlayapsiz? Tabobat vositasinimi? Dorinimi? Agarda xalq tabobatdan malham etayotgan bo'lsangiz, nimaga? Oyingizning bitta dalili bor. Lekin salbiy tomonlari ochilmayapti. Salbiy tomoni bo'lishi kerak. Qaysi topasiz? Misol, sizga o'sha atirgulni boshingiz og'rig'iga qarab turib nechtasini qo'yish kerakligini bilasizmi? Misol uchun-da, aytaylik bir hovuch qo'ysa bosh og'rig'i qancha olinadi-yu, yarim hovuch qo'ysa qancha olinadi. Ya'ni tabobatdagi vosita damlamalarda uning iste'molchining yoshi, uning kasallik darajasi, buni e'tibor bermaydi. Nimaganingni bilasiz. Chunki uni o'lchashni imkoni yo'q. Qanchasiga qancha doza ketishini. Bu uning salbiy jihati. Ikkinchidan, siz ko'rayotgan har qanday u vosita dori bo'laveradimi? Misol uchun, ana shu ishlatilayotgan har qanday tabobatdagi vosita sizni o'sha aytgan dardingizga shifo bo'ladimi? O'rniga boshqa yerdan boshqa bir narsani keltirib chiqarmaydimi? Uni yo'riqnomasi, uni tarkibida nimalar bor yoki yo'qligi beriladimi?
berilmaydi. Buning o'z salbiy tomonlari. Xo'p, da'vo sifatida keltirish bitta atirgulni boshqa dalil bo'lishi kerak. Dalil aytilishi kerak. Hozir reklama qilyapsiz, Jensen'ni to'la, ha? Yoki bo'lmasam, sedanlarni anu al hadaya, endi bilmadim to'g'rimi, noto'g'rimi. Xullas, shu vositani misol tariqasida keltirishingiz kerak edi bulardan bir nechta. Keyingisi, dori vositalari nima uchun muhim, nima uchun muhim emas? Nimaga uni salbiy jihatlari yo'q? Dokburmax'ni ko'rdingiz, Sneparni ko'rdingiz, nechta odamni o'ldirib yubordi? Nimaga yozmadingiz buni? O'sha vaqtdagi bu eng katta hali avjiga chiqqan STN rejasi, STN mavzusi edi bu. Shu uchun berilgandi bu mavzu. Sizda esa u narsa ma'lumot yoritilmayapti. Bu balingizni qirqib yuboradi. Hurmatli talaba. Xulosasi juda ham yuzaki yozib qo'yilyapti, aniq konkret dalillar berilmayapti. Umumiy holni boya hisoblab chiqing, esingizni umumiy bali 15 balga tortdi. Iltimos, 24 balmi? 24 bal, hech yo'q, 20 dan yuqori olishga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Hurmatli tilshunos talabgorlar, siz boshqa fan o'qituvchisi emassiz, shundan foydalaning. Bundan keyingisi bizda bor, u STN to'g'risi ko'rib hozir aytishim kerak emas, chunki STN muallifini ancha xafa qilib qo'yaman. Boya endi mayli deb oldim, bu kasblar haqida umuman sodda yosh jihatidan xuddiki 13 yashar, 14 yashar bola yozganga o'xshab qolgan. Maktab o'quvchisi mana essesini boshini ko'rsatyapman. O'sha ko'rgan odam o'zingiz xulosa qilib oling, hali yozsangiz nimaganini aytib bering o'zingizga. Va undan keyingi esseni ham o'qib chiqdik. Bu esse ta'lim shakllari haqida bo'ladi. Uni hozir bosh qismini ko'rsatamiz mana. Ya'ni sirtqi ta'lim yoki kunduzgi ta'lim, bu esseda ham xuddi shu xatoliklar bo'ladi. U inson yozayotgan inson o'qimayotgan sababi ko'p xato bor. U inson bizga faqat sirtqini gapiryaptilar. Kunduzgi ta'limni nima afzalligi bor, nima salbiy tomoni bor, uni umuman yoritmayaptilar, deyarli yoritishdan xoliman. Va asosiy qismga e'tibor juda kam va xulosa qismiga ham e'tibor deyarli yo'q darajada. Dalillar deyarli yo'q. Shularni e'tiborga olishimiz kerak. Xatoliklar esa bor, imloviy va punktuatsiya xatoliklar. Mana shu tartibda sinab baholanadi. Ustozlar, namuna ko'ramiz dedingiz, bitta namuna sifatida mavzuni ko'rdik. Endi mendan so'rashingiz mumkin, sof 24 ballik essay bormi? Buni biz ham malaka oshirish kursida DTMdagi ustozlar, ya'ni siz bilan bizni essayimizni tekshirgan ustozlardan so'radik. Birortasi bizga buni ko'rsatib bera olmadi, chunki bu narsa yo'q ekan. Endi buni biz yozishimiz kerak bo'ladi. Oranginizda kimnidir essay 100% chiqadigan bo'lsa, eslab qolasiz, o'shanday holda bizga yozib berasiz bahoyingizni. Essay haqida sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat. Yana qandaydir savollaringiz bo'lsa, marhamat, kutib qolaman, yo'qsa chatni yakunlaymiz. Ustoz, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, eshitaman. Biz essay yozib tashlagandik-ku, shularni baholashni qanday bilsak bo'ladi? Aytib olaman, baholang, o'zi o'qib chiqib tayyorlab qo'ydim, ko'rib aytib beraman degandim. Hozirgi ustoz gaplaridan keyin mayli, yana qaytadan imkon beramiz dedim. Bo'lmasam o'ta past baho olganingizni hech kimni kiygimada o'tmay qolgan. Yo'q, 24 ball bo'lmasa ham hech bo'lmasa kamchiligimizni bilardik-da. Bo'ldi, yozib yozib jo'natib yuboraman. Hozir hammasini o'qib o'qib bugun uzoq ertagacha ovozli holda mana shu xatoyingiz deb yo lichkangizga yozaman, guruhda lichkangizga yozib qo'ya qoling, o'shanda yaxshi bo'ladi. Xo'p, rahmat. Domla, kamchiliklarimizni lichkamizga yozib yuboring, голосовой qilib jo'natib yuboring, bo'lmasa xo'p. Xo'p, ustoz. Rahmat. To'g'ri aytyaptilar ustozlar. Bitta namuna esseda xatolar aytiladi. Shularga e'tibor bersangiz, o'zingiz ham tekshira olasiz. Sizlarga tarqatmaslik sharti bilan nizom tashlab qo'yaman ustozlar. Bu nizom tarqatib yuborishingizni umuman man qilamiz, iltimos. Chunki to'g'risi u guruhdan olish imkoni yo'q edi, yopiq guruh edi. Biz ham qing'ir yo'l bilan olganmiz. Endi to'g'risini aytish kerak. O'shaning uchun iltimos, uni tarqatib yubormang. Hozir o'sha namunani sizga yuboraman.
Boshqa savollar bo'lmasa ustoz chatni yakunlaymiz. Dars haqidagi fikrlaringizni kommentarda kutib qolamiz. Shunga qarab keyingi darslarni rejalashtiramiz. Ise haqida menimcha siz o'ylagan savollarga javoblar bo'ldi. Boshqa onlayn darslarda ishontirib ayta olaman. Bu haqidagi ma'lumotlar berilmaydi. Kimdirlar shunchaki essesini bahosiga qarab turib, men esseshunosman deyapti. Aslida unday emas. U o'z bilmagan holda yozib qo'ygan esselar ham bo'lishi mumkin ichida. Ochig'ini aytish kerak. Mana shu esseni asosiy mezoni shu talablar shu holda yozsangiz xudo xohlasa baringiz 22-24 atrofida chiqadi va bu sizga anchagina katta yordam beradi. Imloni, punktuatsiya savodxonlikni, so'z qo'llash mahoratini kuchaytirishingizni albatta tavsiya qilamiz. Bu uchun ko'proq kitoblarni o'qing, sinonimlar lug'atini yaxshilab o'rganib chiqing, badiiy asarlar, aniqroq qisqaroq hikoyalar haqida o'zingiz mulohaza yuriting, nima uchun bunday yozilganligi, qaysi so'zlardan qanday holda foydalanilganligi to'g'risida batafsil fikrlar bersangiz, ertaga esseda siz uchun juda asqotishiga kafolat beramiz, xohlasa. Darsimiz yakunlandi. Sog' bo'ling, keyingi darsgacha ustozlar.